Ma'arif madaniyat uchur xazinasiga xush kelibsiz. Internet torida yuqori saviyalik o'qituvchilarimiz bilan chet el tili o'rganish orzusidagilarni tarbiyalab kelmoqdamiz. Dunyoning har qaysi joylaridan maslahatga muhtoj Turkiya, Qibrис, Saudiya, Yevropa universitetlarida haqsiz yoki o'qish yordam puli bilan arzon o'qish orzusidagilarning kasb va universitet tanlash, to'g'ri tizimli universitet o'qiy olishiga kafolatlik qilamiz. Maslahat va tafsilot uchun har yil 5dan boshlab aloqa adreslarimizga uchur qilgaysizlar. Xazinam tor til tarbiyalash va oliy ma'arif maslahat markazi. Hi everyone, welcome back, and today we will learn new concept English Book 1, Lesson 109 and 1010. Okay, sağdaşlar yaxşımızlar? Hamda bugünkü dersimizde biz yeni okuma İngilizce birinci kısım 109. ders ve 110. dersini qanaqımızsanlar öğrenimiz. Anaqda ders başlaştığım burun biz şu ötken saatlik dersimizde öğrengen bir neçe mühim bolgan noktaları bir tekrarlap ötsek. Alright, let's look at the screen. Okay, look at this. Anda qaranglar o söz paçsın tutaştırış oyuna qarab bağınlar. Ansa mani tutaştırıp bağamsızlar. Qani tutaştırıp bağınlar? Manadagi birinchisi CA bilan nim tutishida. Qaranglar. Good. Carry. Mesela CA bilan RRY tutashida carry. Ansa keyingicha KE nima bilan tutashdik? Yeah. It's keep. Shunami? Keyingicha correct. Yaxshi. Keyingicha madam. Keyingicha okay, smart. What about next one? P or E? Good, pretty. Keyingicha desanglar okay, suit. Ya'ni large. Mana so'zlik nuqtasi. Anaki yana bir nimani desanglar, intayin muhim bo'lgan bizningki jumla shaklimiz. O'tgan soatda biz I want somebody to do something demakchi ma'lum bir kishini ma'lum bir ish qilishni ma'lum bir ish qilishini xohlash yoki mana qilgan deyish. Shunaqmi? And tell somebody to do something. Ma'lum bir kishiga ma'lum bir ish qilishni deyish degandek. Ansa bu ikki jumla shakli bo'yicha deb baqsaq, qaranglar, mana rasmdagi mana birinchi har kishi nima ish qilyapti? Toba supurib turibdi, shunami? Endi nima? Sweep the floor, ya'ni supurmak. Yana birisi watch TV. Endi a o'g'il bola televizor ko'z. Demakchi, men odamni shu ya'ni supurskandayman. Ya supurishini qanday qilaman, xohlayman desak nima deymiz? Look at it. You know, I want him to sweep the floor. I want him to sweep the floor. Or you can say, yana deb qo'yang u ya'ni supursin, so tell him to sweep the floor. And that o'g'il bolani and tell him to watch TV. Yakima, I want him to watch TV. I want him to watch TV. And the ma'lum bo'lsa nima dersanglar, bizniki o'tgan soatga ikkinchi muhim nuqtamiz. Aniqda qaranglar, yana buni masalan I don't want to do and buniki inkor shaklida javob desanglar, I don't want somebody to do something. Ma'lum bir kishining bunday qilishini xohlamayman yoki bunday qilmaskan deyman. Yana birisi tell him or her or him not to do something. Ma'lum bir ish qilmasligini deyish. Masalan, birinchisi nima desanglar, drive quickly. Okay, nima uniki mashina tizaydirishni qanday qilmayman, xohlamayman. Yoki bunday yeydimiskan deyman. Shunami? Yoki u masalan run fast. Uniki tiz yugurishni qanday qilmayman, xohlamayman. Qarasanglar, you know, I don't want him to drive so quickly. U mashinani unchalik tizaydirishni qanday qilmayman, xohlamayman. Okay, yana birisi tell her not to run fast. Deb qo'yang u qanday qilmasin, tiz yurganmisin. Okay. Onadagi yana bir uchinchi muhim nuqtamiz nima desanglar, sifatlarni selishtirma shaklini o'rganishmi? Masalan, qaranglar, mana rasmda ko'rinib turibdi, Australia, USA, China. Endi bularni masalan ko'lam jihatdan selishtirib baqlar, yarim maydon jihatdan. Albatta, buni ichidagi eng chungi davlatimiz China, shunami? Ikkinchi o'rinda turadigan USA, eng hisobda kichikroq nima desanglar, Australia. Amniyatda nima desanglar, hammasi yer maydoni qanday large. Masalan, Australia is large. Right? What about USA? USA is larger. What about the China? The China is largest of them all. The largest. And the
degan mush article-ni unutib qolishga bo'lmaydi. Demak, bularmi sifatning eng yuqori darajasida the largest deb ishlatamiz, nima? Largest of yoki nima? In ma'lum bir doirada, of degan shu ma'lum bir kollektivning yoki bir ko'pning ichidagi eng qanday, eng cho'ngi yoki shu sifatiningki eng yuqori darajasini ifodalaydi. Onundan sırt sağlaş, yani biz bu sıfatlarınki seliştirişini öğrengen. Şunama, miyarifçeden bakın. Birincisi Bobby, Timmy, Amy. Okay, Bobby 100 kilogram, Timmy is 200, and Amy is 300. Demek Bobby also very fat, right? 100 kilo is really heavy, right? Bobby, you can say he is heavy. Bobby is heavy. Okay, what about like Timmy? Timmy is and the Bobby qaraganda 200 kilo olgan qana igi rock. İngilis tilida rock, rack qo'shimchasini qatqanda qana qildik? ER, shunami? Heavier. Bularni oxiri y bilan oxirlashganga alohida diqqat qilamiz. Oxiri y bilan oxirlashib qolib qolsa, buningga y ni oyga aylantirib, oxiriga ER ni qana qo'yamiz, qatib qo'yamiz. Xo'sh, what about Amy? Wow, Amy 300 demekçi. Aşkısını qo'shgandagi ig'irligiga tengken go. Demekçi Amy is the heaviest of them all. Okay. Demek şu Amy bo'lsa, mushlarni ichidagi eng qanday ig'iri. Eng qanday ig'iri. The heaviest. All right. So, let's get the ball rolling, guys. So today we're going to learn lesson 109, a good idea. Yaxshi bir idea, yaxshi bir o'y fikr, yaxshi bir taklif maslahat degan gap. Xo'sh, endi qarab qo'yinglar. So the first of all, let me ask a question from you guys. So what will you provide? Siz nima bilan ta'minlaysiz your friends, do'stlaringizga when they come to your house? Sizning uyingizga kelsa, do'stlaringizga nima bilan kutib olasiz? Do you have any idea? Or do you have an idea? Do you have a good idea? Bir yaxshi bir o'y, bir fikrlar bormi? Okay. Maybe you can provide juice. Okay. What about juice? Meva sharbati, shunami? Okay. Or few biscuits. Bir nechta pechene pranik bilan. Or what? Candies? Yoki bir candies bilan kutib olamizlar? Or, you know, fruits? Mevcular olammi? Okay. What about? Or tea? Okay. Yoki Umarjonimdek duttachilik kutib olamizlar? Shunami? Shunga, yani nimalar kutib olasizlar? Va yoki nima? Coffee? Okay. You know, this is some, you know, common things like maybe, or we can provide them like meat, right? Masalan, go'shtlar bilan shunami? Lamb, qo'y go'shti, chicken degan to'q go'shti. Sharp selection, we can provide some soup, right? And also we can provide them what? Biz yani nim bilan kutib olsak bo'ldi, nim bilan ta'minlasak bo'ldi. Degandek. Anda mishari qarab qo'yinglar, coffee. Anda ma coffeening bir necha turlari bor. Anda bugungi darsimizning foydalanib, savolashimiz shu qahvani hech bo'lmaganda ismini atashni bir o'rganib qo'ysak. Masalan, bu qahvaning eng dangliq qahva turlari masalan black coffee. Black coffee degani nima? Qora qahva. Cappuccino degan shu Italiyacha qahva. Uniki Blue Mountain, bu men tayinlangan qahva, yana shu latte and mocha. Okay. And savolashlar, qaranglar, biz hech bo'lmagan shu types of the coffee ni bir o'rganib qo'yaylik. Endi bu qahva degan asosiy kelsa, balki menimningki ko'pincha shu Starbucksda bir qahvaxona bor. Bir Amerikan qahvaxonasi, bu butun dunyo bo'yicha eng dangliq qahvaxona desak bo'ldi. Bu masalan qahvaning ta'mi, rangi, qahvaxonaning muhiti, har qaysi jihatdan aytganda nima arzonli hisobda dunyoning oldi desak bo'ldi. Endi shu qahvaxona sirib qolsanlar, hamda to'g'insizlar bir fuchurishosh yo'q-yo'qlar bo'lib qolsa va yoki masalan chet elliklar bilan qahva ichib qolsanglar, bir qahva buyurtganda balkim sizlarga bir oz to'la foydasi tegib qolar. Shunga let's learn some types of the coffee. Qahva qara deganda nima deymiz? Cafe. Tushunami? Qahva deganda coffee. Types of coffee. Types turlari. Qahvaning turlari. Okay. Amsa birinchi qahvaning turlari nima desanglar? Blue Mountain. Okay? Blue Mountain. And Blue Mountain degan Blue Cook Mountain nima? Mountain degan tog' degan gap, ko'k tog' qahvasi.
Bu köktak kahvesi adette intan kıymet bağlı kahvesi arkadaşlar. Hesapta en kıymet kahvelerinin şirketi birisi, Blue Mountain. Anda bu kahve köpüntüsü mu Jamaika'dan çıkarken, mu 80% tarafdaki mu Jamaika kahvesi hem de bütün mu başka yerler temin edilen yapken şu Blue Mountain birincidir. Çanalma Blue Mountain. Okay, ikincisi mocha. Belki ben mocha kahvesini belki ben bana kandar kıran buluşanlar mümkün, anlayan buluşanlar mümkün. Bu intihar kandar insanlar dağlık kahve. Anda bu kahvenin alayda kandar insanlar mesela kahvege 3'ten 2 kısım adette şu kaynatılgan süt kadar eken şu. Onun üstüne şokolad deyimiz, chocolate şunama. Onun için sugar degendek narsalarni qetib qilgan gap şu. Anda bu kahve kandar insanlar ancha qirtoq emas, aslaniki inshaallah intihar bab keldi. Mocha şunama, mocha. Okay, and the king cafe ni mersangla cafe latte. Okay, and the cafe latte nan bir alaylık ni mersangla and the bununga kahvenin üst tarafında ama kaynatılgan nemi var? Azraq süt var, and bu sütün köpükçüleri var şu. Muşğul aletde mesela resimde mi görüp duralaysın? Ama şu resimge oxşaş kahve, cafe latte. Okay. And what about this espresso? Espresso. Endi bu ismidan ham chiqib turibdi. Espresso. Bu nima? Bu İtalyacha intayin quyuq bo'lgan bir qahvaning turi. Qahvaning turi. Hisobda hamda bu intayin bir xil flavor deymiz, bir xil nayt kuchlik, nayt quyuq bo'lgan bir qahva. Okay, espresso. İtalyacha qahva. Okay. And what about this? Cappuccino. All right. Cappuccino is cool, you know. Cappuccino'nun alaylı kanarısanlar bu espresso'dan azraq hamda bazı o'xshab qoladi. Endi buningki bir alaylık nima desianglar, buningga taxminan 3dan 1 süt, endi 3dan 1 yani qaymoq qadar ekan-ku sütniki. Degandek, mushunda bo'lsa, yana uning ustiga endi qahvaning usti tarafda o sütniki nimalarni, ko'pikchilarni turgan gap. Uning ustiga masalan azroq qolganlar desanlar, shu qahvaning nimasidan qanday ustiga chechib qo'yilgan. That's espresso. Okay, what about caramel macchiato? Okay, caramel macchiato. Okay, endi bu qahvaning alayda qanday desanlar, usti tarafda masalan rasmga o'xshash bir sütni ko'pikchilardan masalan bunda shakl chiqargan chiroyli. What about Irish coffee? Irish coffee. Bu shu stakanda ko'rinib turibdi. Yanada cortado coffee. Cortado coffee intan chiroyli shaklda qahva, ustida xil yurak arxil shaklda bor. Okay. And so enjoy your coffee and enjoy your life a little bit. Okay. Sağolashda, amsa qahvaning o'zidan o'zirildinglar. Okay. Andaqda mush vaqtni nazardan jiq so'zlimidoq, hamda texnik qiziqsanlar shu ismga asosan, shu bayda o'qilamizlar yo Google qilib boqamizlar. Qilsanlar meni texnik ko'p narsaga erisha olasizlar. Eng muhimi qanday qahva qarashib, ichib boqsanlar, uning qandayligini haqiqiy bilasizlar. All right. Andaqda so first of all let's learn some new words here. Okay, amsa bir yangi so'zlarni o'rganib o'tdi. Ana bugungi darsimizga yangi so'zlar birinchi so'zlik nima desanlar? Spoonful. Qaranglar. Tea, chai, spoon, qoshiq, full. Demakcha shu simvolida bu. Nima? Ikki qo'shiq. Deyakchi bir choy qo'shiqliq. Demakchi choy qo'shiq kerak. Demakchi ma'voyda qara hisobda miqdor so'zini bir qo'shiq degan ma'noni bildirdi. Masalan, bu nima? Agar hamda ma'riga ikkinchi rasm nima? Ikki shunaqa two teaspoonfuls of pills. Now what? Pills degan nima? Kapsullik doğrunu adatda pill deymiz, ha? Demakchi 2 teaspoonfuls pills. Ana bir qo'shiq degani a teaspoonful of bla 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 bla. Masalan, bir qo'shiq shakar, a teaspoonful of sugar degandek, ha? Okay. Andaqda ikkinchi qaranglar, uyu bu qizchaq intayin qanday ko'ngli yerim ekan, ha? Sad. Okay, balkim bu musobaqada yengilib qolganimiz mumkin. Shunama, she lost the game. What a pity. U musobaqada yengilib qoldi. Nima degan qanday afsuslanarli shu. What a pity. Xo'sh, ana pity deganimiz ham nima desanlar? A sad or unlucky thing. Demakchi intayin bir xil ko'ngli yerim qilgan, aytdi bitali kali kemiga, demakchi aytdi afsuslanash. Now pity. Okay, what about this? You know how to lose weight? Endi
babi debdi. Oy qanday qilganda o'riqligini bo'ldi. Lose to make weight ig'irlik. Qanday o'g'irlikni yutirib o'tgani bo'ldi? Demak, o'riqligini bo'ldi demakchi. So could you give him an idea about what she should do? Onunga bir qanday qilish to'g'risida bir yo'l ko'rsatib qo'yamsiz, bir idea beramsiz, o'y fikr beramsiz demakchi. Could you give him some advice? Onunga bir azroq maslahat beramsiz? Could you give him? Beramsiz some advice, azroq maslahat fikr. Okay. Bu yerga advice deganimiz ham bilmayman sanlar. Maslahat, taklif, fikr degan gap, advice. Aytsanlar? Advice. Diqqat qilish arziydigan yana bir nuqta. Advice degan nima? Sanag'ili bo'lmaydigan ism. Masalan nima? Bir maslahat fikr bo'lsa, a piece of advice. Azroq bo'lsa some advice. All right. Amsa qarab baqsaq. I don't want to play basketball. Nima? Mening basketbol o'ynag'im bormi yo'qmi? Yo'q. Shunami? And I want to play football. Mening nima qilg'im bor? Futbol o'ynag'im bor. Andaqda bu nimaga ta'minlasanlar? I don't want to play basketball. I want to play football instead. Oy, meningki basketbol o'ynag'im yo'q. Mening uning o'rniga nima qilg'im bor? Futbol o'ynag'im bor. Shunami? Instead deganimiz ham musharik demaysanlar. Shuning o'rniga degan gap. Okay, again. Or you can say I want to play football instead of basketball. Nima? Men basketbolning o'rniga nima o'ynag'im bor? Futbol o'ynag'im bor. Demakchi men basketbol o'ynashning o'rniga nima qilg'im bor? Futbol o'ynag'im bor. Okay. Endi bu yerga instead of degan ma'lum bir narsaning o'rniga yoki in place of yoki shuning o'rniga degan gap bo'ldi. Masalan, I don't want biscuit. I want chocolate. Demakchi meniki pechenegim yo'q. Mening nimagim bor? Chokoladegim bor. Demakchi men chokoladni xohlayman degan gap. Bolamda xohlayman degan gapimda shu yeyishni xohlayman degan gapda ham deb yemeklik bo'lgan ekan. Shunga ana davar. Bu nima desak bo'ldi? I don't want a biscuit, I want a chocolate instead. Endi bu yerga instead degan bu keyindan keldi. Agar instead of kelib qolsa, of ning keyinda cho'qim nimasi kelish kerak? Bir ism kelish kerak ham yani. Shunga instead of mana mana ifodalar. Yoki buni endi ifodalasak bo'ldi. Yoki nima? I want chocolate instead of biscuits. Men pechenining o'rniga nima yegim bor? Shokolad yegim bor. All right, good. Anda sağlaşlar qarab bakыңlar. Buni qarab baqsaq, masalan, ma resimda bir nechital nima olmalar. Okay, or you can say a few apples. Endi macho few apples. Ana a few apples bilan a few apples ni farq bor desanlar, a few apples degan bir qanchatal olma shunami? And a few apples, and demakchi oldingi article kelmadi a degancha. Unda olmasini desanlar intayin vahshi oz yoki yo'q deyarlik degan gap. Few apples deganimiz, a few apples deganimiz yo'q deyarlik. Xo'sh, amsa shu men to'shqizab baqaylik. Masalan, men to'shqizab baqsaq, he has friends at school and he's very happy every day. Qaralım cümle qarasa he's very happy every day. O har kuni intayin xushal. Undan xushal bo'lgandan keyin endi do'stlar bor odam bekra xushal olamda yo'q odammi? Albatta do'sti bor odam. Shunga he has a few friends at school. Uning maktabda bir necha do'stlari bor. Xo'sh, shunga ma'noning a few friends. And ikkinchi jumlani qaranglar. He has love friends at school and he is often sad. O ko'pincha vaqtda nəhayət ko'ngli yerim odamlar nima? Nəhayət do'stlar az bo'ladi yoki nima bo'ldi? Yo'q deyarlik. Shunga he has few friends. Intayin az bolalar. Ya bir yer ham yoki bir 10 dan beri shunami? Yoki nima shu? Yo'q deyarlik degan gap. Ko'pincha shu few degan inkarmanlikni bildirdi. Okay. And how many tomatoes do you want? Siz qanchatal sho'xla pomidor lazım desa, oh, just a few please. Just a few please. Nima? Along azroq shunami? Okay, just a few. All right.
What about next one? Okay, number 4 is if blah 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 if children can read or write yet. Okay, endi men yerga o'qiy oladi ham yoza oladi. Shunaqa. Endi men yerga ma yet ko'pincha inkor bilan kelgan nima uchun? Bu nima? Few of shunaqa. Few of children can read or write yet. Few of children demakchi asosan degidek intayin az yoki yo'q deyarlik tushunami? Shu yo'q deyarlik bolalar yoza oladi yoki o'qiy oladi. Yoza oladi yoki o'qiy oladi. Savollariga qaranglar. Demak, a few bilan few ningki asosli farqi a few degan azroq bir necha tol degan gap, bir necha. Agar few cho intayin az asosan yo'q deyarlik degan gap. Va ko'pincha nima inkor ma'nosiga ma'noda. Masalan, I have few friends. Demakchi mening do'stlarim yo'q deyarlik degan gap. Shunaqa. And I have a few friends. Demakchi meningki bir necha do'stlarim bor. Okay, do'stlarim bor. Okay. Ansa sağlasa qaranglar. Endi ma resimda ma birisida azroq nim bor ekan, sut bor ekan, shunami? Endi bu azroq sut degan nima deymiz? Some milk deydi, shunami? Okay. Yoki nima? A little milk. Okay, a little demakchi azroq, shunami? Alright. Endi yana bir nima qarab baqsak, buningki sut yagi to'kilib ketibdi. Endi istakanda asosan ba bilan yo'qning arasida sut qolib, shunami? Demak, uni nima deydi bolalar? It's a little milk. Ama oldiga a degan artikelni qanday qilmaymiz? Qo'ymaymiz. Bu nima bo'ldi? A little milk. Demakchi, intayin az asosan qanday yo'q deyarlik degan gap, yo'q deyarlik. Demakchi, little milk. A little milk bilan little milk qanday o'xshamaydi? A little milk deganimiz azroq bor degan gap. Little milk degancha yo'q deyarlik. Okay. Answer. Bu shurlarni to'ldirib qo'yinglar, vallah. You know, pass me the salt. The soup needs nima deymiz? Needs salt. Qanday salt? Azroq shunami? Azroq bo'lgan degan nima? A little salt. Demakchi, tuzni menga bir olib bergan bo'lsangiz, bu sho'rpa azroq nimaga ehtiyojli ekan bolalar? Tuzga ehtiyojli, shunami? Needs little salt. Oh no, sorry, little salt. Okay. And what about next one? You know, there is time left. Hurry up. Voy, chopsaroq bo'ling. Vaqt qanday qilmayapti? There's little time, shunami? Vaqt asosan qanday debdi? Vaqt asosan qolmabdi, shunaqa. There's little time left. There's little time left. Okay. So, look at number 3. You know, do you want any milk? Azroq lazımmi sizga? Azroq degan nima deymiz bolalar? A little. Shunaqa, just a little. Agar just a little desak bo'lmaydi, asosan yo'q deyarlik degan gap bo'ladi, shuna? Just a little. All right? Okay. What about this? Number 4. You know, government has has done little or nothing to help the poorest people in this country. Ana ma jumla nima? Hukumat masalan done little demakchi. Asosan hech qilmadi degan gap bo'ldi. Shuna has done little. And has done a little degancha azroq qilmadi degan gap. Has done little asosan hech qilmadi. Nima qilishqa? To help the poorest people in this country. The poorest people yordam qilishdi, ha? Amsalashlar, to'ldirib bersak. Okay. Endi yana eng muhim bo'lgan a little bilan little ningki farqi, bu little bilan little sanag'an bo'lmaydigan ismlarning oldida keladi. Kelganda a little deganimiz azroq, a little water, a little milk degandek azroq suv, azroq sut. And a little degancha asosan yo'q deyarlik, bu shu inkor ma'ni rek bildir. Demak, asosan yo'q. Okay guys, so abay o'rgangan shu muhim nuqtalarni biz shu oldinlardagi ekrandagi bo'sh o'rinlarni bir to'ldirib qo'yinglar. Masalan, birinchisi savollashlar. Nima?
it is it is pity that she lost the game. Okay. Number 2. So would you give me some advice? Okay. Would you give me some advice about what should I do to lose weight? Okay. And then the next lose weight. Okay. So I don't want a fish. I don't want fish. I want some steak. Okay. And then the instead. Now, minam biloq büşügem yoq. Minam onun ornaga nemegem ba? Mushu yalpaqlangan kalanın qovruğusdan kespilingan şu neopan yegem ba. Now, all right. Another number 4, there is a L. Nima bilan boshlangan so'z bo'lyapti? Juice in the glass. Nima? There is little juice in the glass. Demak, little degan sanag'ini bo'lmaydigan ismlarni qoldi keldi. There are after few. There are a few biscuits on the table. And so savatashlar, qaranglar, endi tekst qismiga keldik. Endi tekst boshlashdan burun sizlarga shu bir necha muhim nuqtalar bor. Shuni tutashtirish mashqi. Avval buningki anglash qismini anglaysizlar. Anglagandan keyin sizlar shu narsani tutashtirib qo'yinglar. All right. Just listen very carefully. Lesson 109. A good idea. Listen to the tape, then answer this question. What does Jane have with her coffee? Shall I make some coffee, Jane? That's a good idea, Charlotte. It's ready. Do you want any milk? Just a little, please. What about some sugar? 2 teaspoonfuls? No, less than that. 1.5 teaspoonfuls, please. That's enough for me. That was very nice. Would you like some more? Yes, please. I'd like a cigarette, too. May I have one? Of course. I think there are a few in that box. I'm afraid it's empty. What a pity. It doesn't matter. Have a biscuit instead. Eat more and smoke less. That's very good advice. Okay, bo'ldi sog'lashlar, misal anglab olgan bo'lsanglar, shu bizningki PPT'dagi mazmunlarni bir tutashtirib olsanglar, birinchi jumlani qaranglar. Shall I make some coffee, Jane? Okay, misal nima deydi? Yana bir aylan. Okay. That is a good idea, Charlotte. Okay. And it's ready. Do you want any milk? Again, it's in there. Okay, just a little, please. So what about some sugar? 2 teaspoonfuls? Is that? No less than that. 1.5 teaspoonfuls, please. So would you like some more? So, yes, please. Okay. I'd like a cigarette too. May I have one? Of course, I think there are a few in that box. Right? Have a biscuit instead. Eat more and smoke less. Advice. So we can say that is a good advice. Good advice. And the bugungi darsimizningki mushu language focus, mushu in time muhim focusni mushunga diqqat qilinglar. Demek sizlar mushu language focusni tushensanglar, savodashlar. Asosan mushu bugungi tekstimizni tushungan bo'lsizlar. Andaqda qarab boqaylik. Birinchi jumlasi nima deyapti? I would like a cigarette too. Xo'sh, endi mishariki would like.
You know, I would like a cigarette. And the would like demek deganda I want. Demekçi men nima ish qilma, xohlayman degan gap qo'yamda. You know, I would like a cigarette deganimiz I want a cigarette. Demekçi men shu bir tal tamakni qanday qilayman, xohlayman demekçi bir tal tamak chekkim bor degan gap qo'yamda. Okay. And I would like to do bilan want to do qanday desanlar o'xshash. Masalan, I would like to sleep. You know, I want to sleep. Uyqum keldi, ya uxlug'im bor. Tushunami? Degandek. Okay. Amsa qaranglar. You know, would like hamda keyiniga ma'lum bir ishni qatimiz shunago yoki want yoki ma'lum bir narsani shunago. Masalan, all right. Amsa qaranglar, yana birsa what a pity hamda misharka bu jumla shakli. Bu intayin muhim. Masalan, what a pity bu ko'pincha mayliq his tuyg'u jumlalar bor. Masalan, pah nim degan go'zal manzara bu. Pah nim degan qiziqarli kitob bu degandekchi. Bular o'yishimizniki shu his tuyg'ularni ifodalashni intayin shilta. Ammo buni qanday qilishilmaydi deganda qarasanglar, buning jumla qurilmasi qanday desanglar, oldira what keladi, undan keyin an yoki a keladi. Ondan adjective, ondan keyin nima? Sanig'ini bo'lgansin. Agar sanig'ini bo'lmaydigansin bo'lib qolsa qanday bo'lar desangiz, sağlashmay. Oldingi article a n qanday qilmaydi desangiz, kelmaydi. Bu keyingi nima desangiz, iga, ondan keyin andan peel kelgan gap. Masalan, qaranglar. Masalan, it is a smart dress. U bo'lsa intayin bir chiroyli bir ko'ylak, shunami? Pah, nima degan chiroyli ko'ylak bu? You know, what a smart dress it is. Ama again, it is the asaqın boludu, amma saqın boludu. Channel'ın sağlaşlar, mesela it's an interesting movie. O boz intayin bir qiziqarli kino. O boz bir qiziqarli kino, shunami? Pah, nima degan qiziqarli kino bu? Deb o'zgarsak nima? What an interesting movie it is. I think it's cold water. It's cold water. O intayin, qanday? Yani soğuk su. Yoki u soğuk su shunami? Nima degan soğuk su bu? Desak nima? What cold water. Jasovatlar mishara what deb qo'yadi. Bu uni olmaymiz. Water degan ya sanig'ini bo'lmasa, shunami?